Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt mehmonlariga xizmat ko'rsatish maqsadida shaharda maxsus patrul guruhlari tashkil etildi. Bu haqda ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xabar bermoqda. Ushbu guruhlar zamonaviy kiyim-kechak, maxsus anjom va texnika vositalari bilan ta'minlandi. Maxsus patrul guruhlari tomonidan shahar fuqarolari hamda chet eldan kelgan mehmonlarga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida poytaxtning Toshkent vokzali, Islom Karimov xalqaro aeroporti va Mustaqillik maydoni obyektlarida xizmat olib borishlari yo'lga qo'yildi. Zamonaviy uyali telefon vositasiga yuklangan translator dasturiy tizim yordamida mehmonlar bilan chet tillarda ovozli tarjima orqali muloqot qilish hamda navigator dasturiy tizimidan foydalangan holda poytaxtimizning turli manzillari va joylari yuzasidan elektron xarita orqali ma'lumotlar taqdim etib, yordam ko'rsatish imkoniyatlari yaratildi.